Hasandagi eng katta to'g'onani ko'rishga tayyormisizlar? Oqsaroyga marhamat. Aziz do'stlar, gul tug'onlarimiz, bizni Oqsaroy va Shohsaroy restoranlarimizda eng so'nggi rusumdagi zamonaviy uslitirlar, zamonaviy chiroqlar va katta hajmdagi monitorlar to'yxonamiz hisobidan siz uchun. Oqsaroy va Shohsaroy restoranida xonadonlarimizda birodar yaxshi yillarda xizmat turlari bo'yicha aytadigan bo'lsak, dasturxonlar bilan xizmat ko'rsatish turlari yo'l qo'yilib turibdi. Bu super yangi. Har qanday nozik did egalari bizning to'yxonada to'y qilishlari mumkin. Bizning to'yxonamiz juda ham hashamatli.